Taxi! Taxi Kerema, brat! Okay, understand. Great. Islam Karimov Street. Oh, mana? Tourist gelde. Plan tola deyende. Okay, yes, sir. Yes, I do. International English School. $50 bo'ladi pul. 50, 50, oh, uka. Qanaqa 50 aka? Mana yu 2 qadam. 10 ming beraman, haydang. O'zbek ekan o'zang'ar. Tilni qanday o'rgangan? Oh, uka. O'zbekmisan ey? I can't hear you. What you say? Millating bormi axir? Isming nima, ukaxon? Yeah, ismim ukaxon. Dadaxonov ukaxon. Urug'ingda inglizlar bormi yoki? No, I'm Uzbek, amaki. No, deb gapiryapsan-u. Turistmi debman seni? I have got in IELTS 7, but it not finished for me. Studentmisan, obbo seni. Orqadan non yema, xo'pmi? Ushoq bo'lmasin jichcha. Moykani narxi qancha? I only eat in the kitchen. Chakimasan jichcha. We have many great teachers. Oh, meniyam qo'shnim kecha o'g'lini olib boribdi International English School-ga. Bilmayman gaplashganini ish pulga. O'rganibdi bir kunda. Kecha borsam uyiga, menga sit down please deydi. O'tiring degani bu. Yeah, okay, very good. The wind is blowing from the door. Bronzaga demading-ku, u yoq ancha uzoq-u. Eshikdan shamol kiryapti. Shukr qilgan yuryapti. GM-ni mashinida. O, yomg'ir yoqqanida poligidan suv kirgan. Shamol kirgani. Monopoly is the enemy of the nation. Suvga bo'qdi nechta mashin. Those who buys it are not smart people. Pepelinsa yojim o'tar. Chekishni kim qo'yibdi yosh bolaga? Ko'zingga qara, salaga. Shu chuqurni kavlagan. Amin, qiron kesin sanlaga. Take care of your nerves, bro. Kovlab tashaydi darrov. Chuqur inglisada nima? Rat pit. Darojnya yama. Kallang zo'r ekan oma. We have a practice so much. Here is my school. Thank you, tog'a. You are welcome. Itog'o, men so'm qo'shib berasan. Ko'p gapirganing uchun. International English School? GM zavodga, nech pul? Oh, passenger. Please sit down. Kimni past deyapsan u? O'zingsan o'sha davin. Nima muomala bu? Savil. Bo'la, turq sovuq. Tilni bilmagan qovun. Mana, International English School. Kesang o'rgatadi-ku. Telefonda o'tirib urmasdan, til o'rganish kerak. Understand?